O'ktam aka, yaxshiyam bolaga hech narsa qilmabdi. Azizni. Azizni haydamaydi. Nima uyushni qilgan bilinganu, lekin 100% sababi bor. A bu muammoga ham yechim topamiz. Aziz, insofing bormi sani o'zi, a? Qachon odam bo'lasan san, bola? San bilan man nimaga kelishgandim? Bitta san it fe'lingni shuncha odam ovora, hayvon. Bugun vaqtingiz yo'q deyadi. Nima? Agar urushmasam, siz aytgandek aqlli, yaxshi bola bo'lib yursam, manga e'tibor ajratmas ekansiz. Man charchadim ada. To'g'ri, men uchun ishlayapsiz, meni kelajagim uchun ishlayapsiz. Lekin men sizga kecha maqtanib, ada men aqlli bola bo'ldim, meni ko'ring, men mazza qilyapman, men yaxshi o'qiyapman deb siz chaqirgan edim. Lekin siz nima qildingiz? Keldingizmi? Kelganingiz yo'q. Menga pul berdingiz, men nima qilaman sizni pulingizni, ada nima qilaman? Menga pul emas, menga otam kerak.